Qadimiy İpek yo'li bo'ylab safarimizni davom ettiramiz. Oldimizda bizni mohir haykaltarosh bo'lgan tabiatning benazir dalili Qal'ai Shiron darasi va Amir Temur g'ori kutmoqda. Qal'ai Shiron bu sherlar qal'asi degani. Xalq orasida ushbu tog' darasi va Temur g'ori haqida turli xil afsonalar hamda rivoyatlar to'qilgan. Mana shunday joylarni o'z ko'zlarimiz bilan ko'rish va tasvirga olishdan har birimiz mamnunmiz. Qal'ai Shiron darasining boshlanish nuqtasi bo'ladi. Biz bu yerga yetib kelganimizda quyosh vodiyni o'zining mayin ranglariga bo'yab bo'lgandi. Dastlab dara bizga o'tib bo'lmaydigandek tuyuldi. Tik devorli ulkan dara janub tomon cho'zilib ketgan. Ba'zi joylarda dara devorning balandligi 200 metrdan oshadi. Uning atrofidagi ayrim yassi tog'larning balandligi 2800 metrga. Uzunligi esa 4,5 kilometrga yetadi. Aksariyatining chegaralari Qal'asoy daryosining darasiga tushgan 200 metr balandlikdagi keskin jarlik bilan tugaydi. Ushbu sehrli manzildagi o'simlik va hayvonot dunyosi ham kamyob va turfa xil. Ayrim o'simliklar faqatgina shu yerning o'ziga xos. Ularning aksariyatining esa mevalarni yeyish aslo mumkin emas. Chunki bu yerda bir qancha zaharli o'simliklar ham bor. Ushbu dara go'zal bo'lgani bilan unda harakatlanish nihoyatda mashaqqatli. Ya'ni dara o'zining go'zalligini osonlikcha ko'rsatmaydi. Uni ko'rish, bahra olish uchun mana bu singari qiyin yo'llardan yurishingizga to'g'ri keladi. Soyning bir tomonidan ko'pi bilan taxminan 20 daqiqacha yura olish mumkin. Shundan so'ng oldingizdan yo ulkan tosh yoki tik jarlik chiqadi. Bunday hollarda soyning narigi qirg'og'iga o'tib yurishingizga to'g'ri keladi. Mazkur soydan kechib o'tishda esa hatto ot ham qiynaladi. Toshlarning ustidan sirpanib ketish hech gap emas. Soy suvining shovqinidan ba'zida oldingizdagi hamrohingizning ovozini ham eshitmasligingiz mumkin. Soyning turli joylarida toshlar suvdan ko'tarilib turibdi. Lekin bu sirpanchiq toshlarning ustidan imkon qadar yurmaslik tavsiya etiladi. Aytishlaricha Amir Temur askarlarini aynan mana shu darada jangga tayyorlagan. Ularning har biri deyarli 15 nafar dushmanni yer tishlatishga qodir bo'lgan. Bunga Sohibqironning jangovar faoliyatidagi aql bovar qilmas jasoratli sahifalar misol bo'la oladi. Masalan, mashhur tarixnavis Sharafiddin Ali Yazdi o'zining Zafarnoma asarida yozishicha 1366 yili qarshida 30 yoshli Temurbek bor yo'g'i 243 nafar askari bilan 5000 kishilik dushmanga qarshi jang qilgan hamda sipohiylar harakati, sarkardalik salohiyati va mislsiz zo'r jasorati tufayli g'alabaga erishgan. Shironda yil fasllari biroz boshqacha hisoblanadi. Tog' mintaqasida qorlar eriy boshlagan bahorning boshlanishi kalendar yilimizning yoz fasliga to'g'ri keladi. Bu yerlar ayniqsa iyun oyida juda xavfli bo'ladi. Tor daraga siqilgan soy shiddat bilan pastga oqadi va ba'zi joylarda odamni osongina oqizib ketishi mumkin. Dara tubi bo'ylab yurishga juda qiynalyapmiz. Har ikki tomondagi qoya devorlar osmonga cho'zilgan. Dara goh kengayib, goh 15 metrcha torayib ketmoqda. Eng tor joylarda esa hatto peshin vaqti ham quyosh nurlari uning tubiga yetib bormas ekan. Dara benihoyatda go'zal, biroq bu go'zallikdan tog'dagi qiyinchiliklarga, yo'l mashaqqatlariga chidagan insongina bahra olish mumkin. Daradan o'tish qanchalik mashaqqatli bo'lmasin, uning maftunkor ko'rinishiga mahliyo bo'lib, yana oldinga yuramiz. Muzdek suvga tushib ketish, ust boshimizni shalobbo qilish xavfi ostida soydan o'tamiz. Biroq, oldinda yana nimalar bor ekan deb zavqimiz oshib harakatlanyapmiz. Mana bu manzarani qarang. Biz turgan joydan qoya devorlarning boshlanish joyida o'sha mashhur Amir Temur g'ori va uning yonidagi saysxona ko'rinib turibdi. Axir hammamiz eson-omon bir vaqt zamonlar
Temur babamız bo'lgan g'orga ham yetib keldik. Bu yerda birinchi ko'rgan ilk narsamiz bu balandligi 4 metr va kengligi taxminan 5 metrga teng toshlar va qumdan qo'l bilan tiklangan devor bo'ldi. Supaga chiqish uchun zinalar ham qurilgan ekan. Mana buni qarang. Amir Temur g'orining kirish joyiga yaqinlashganimizda havo haroratining o'zgarishini sezdik. Hozir bu yerda havo harorati Selsiy shkalasi bo'yicha 25 daraja atrofida issiq. G'or esa biroz salqinroq ekan. Endi otxona og'zidagi supada biroz dam olib, so'ngra g'orning ichiga kiramiz. Mavzuni hozircha shu yerda to'xtatamiz va qadimiy ipak yo'li bo'ylab safarimizning davomini Ona tabiat loyihasining keyingi sonida kuzatib borishingiz mumkin.